Республика бойынша жамы 44134 дона кышлык хуҗалык техникасы файдаланышка яраксыз. Улардан 12900 донасы трактор, 5837 тасы трактор тиркемасы, 462 та комбайн һәм 24935 та башка төрдәге техникаларны хисаптан чыгарыш тавсия ителгән. Шуңадәк бүгенге көндә файдаланылыткан өзе юрар кышлык хуҗалык техникаларының карап 65% якын еллар дәвамында эксплуатацион мөддәтен үтәш арафаста булган машиналар хисабланады. Бу хакта Узагротех Sanoat Holding aksiyadorlik jamiyati tomonidan o'tkazilgan matbuot anjumanida so'z yuritildi. Tadbirda Uzagrotex Sanoat Holding aksiyadorlik jamiyati boshqarma boshlig'i Hasan Nasibovning ta'kidlashicha, ushbu raqamlar kelgusida respublika byudjetidan foydalanishga yaroqsiz texnikalarning tabiatga zararini kamaytirishda sezilarli mablag'ni talab etadi. Buni qoplashda qishloq xo'jaligi texnikalari uchun utilizatsiya yig'imlarini joriy qilish maqsadga muvofiqdir. Respublikamiz hududida birinchi navbatda bu ekologiyani saqlash İkinci navbatda o'sha odamlarga qulaylik yaratish maqsadida, ya'ni eski texnikani topshirib, o'rniga qanaqadir chegirmalar bilan boshqa texnika xarid qilish uchun utilizatsion yig'imni joriy qilish ma'qul deb topilmoqda. Hozirda ushbu qonun loyihasi Oliy Majlis tomonidan ko'rib chiqilmoqda. Tadbir davomida UzReport va jurnalistlari tomonidan utilizatsiya yig'imini joriy qilish mamlakatimiz bilan o'zaro savdo munosabatlariga ega davlatlarga nisbatan javob emasmi degan savol o'rtaga tashlandi. Bizga tomonidan qo'llanilayotgan javob emas. Bu butun o'sha O'zbekiston dunyo hamjamiyati tandemida ketmoqda. Biz o'sha dunyo hamjamiyatidan qolib ketishimiz kerak emas. Ya'ni ekologiya sohasida ham, boshqa sohalarda ham utilizatsion yig'im joriy qilinishi, men yana qayta aytaman, bu birinchi navbatda ekologiyani saqlab qolish. Eslatib o'tamiz, utilizatsiya yig'imi mahsulotni utilizatsiya qilish uchun to'lanadigan to'lov bo'lib, odatda yangi mahsulot ishlab chiqarilganda yoki import qilinganda amalga oshiriladi. Ushbu amaliyot bir qator mamlakatlar tomonidan ichki bozorni samarasi past bo'lgan eski mahsulotlardan himoya qilish, shuningdek, tabiat muhofazasini ta'minlash maqsadida tatbiq etiladi. Bundan tashqari, bu ekologik soliq deb ham ataladi.